assalomu alaykum sizlar bilan jurnalist abdurahim sangilov bugun osiyo taraqqiyot banki tomonidan ajratilgan qarz va hukumatning milliardlari sarflanayotgan xalqaro talablarga va standartlarga javob beradigan avtomobil yo'llariga bog'liq mavzuga to'xtalamiz vazirlar mahkamasining 2020 yil 5 mart kunidagi 124 sonli qaroriga asosan osiyo taraqqiyot bankining qarz mablag'lari hisobidan 274 million aqsh dollari hamda o'zbekiston respublikasi byudjetining 109 million 200 ming aqsh dollari jami uch yuz sakson uch million to'rt yuz ming aqsh dollari miqdoridagi pul mablag'lari evaziga a uch yuz sakson g'uzor buxoro nukus beynov avtomobil yo'lining to'qqiz yuz oltmish to'rtinchi bir ming ikki yuz to'rtinchi kilometr qismi rekonstruksiya qilish loyihasida ishlab chiqarilgan va hozirgi kunda amalga oshirilmoqda mavzuyimizning asosiy qismiga o'tamiz a 380 yuz sakson g'uzor buxoro nukus benov avtomobil yo'lining 964-1204 oltmish to'rtinchi kilometr qismi rekonstruksiya qilish loyihasining ikkinchi paket tender g'olibi china road and bridge corporation kompaniyasining bajarayotgan ish jarayonidan bizga lavhalar keldi bu lavhalar china road and bridge corporation tomonidan olib borilgan a 380 avtomobil yo'lining 1180-1182 kilometrlari oralig'ida ish bajari bo'lingan joylardan hisoblanadi videolarni tomosha qila turib bitkazilganiga hali ko'p bo'lmagan yo'l qanday qilib bunday ahvolda ekanligi bizni o'ylantirib qo'ydi <imk> bu lavhalarni ko'ra turib osiyo taraqqiyot banki tomonidan qarz evaziga ajratilgan mablag' hamda o'zbekiston respublikasi byudjetidan ketgan milliardlar shunday sifatsiz ish olib borayotgan xorij kompaniyalari uchun sarflanyaptimi yoki bu kompaniyalar nomi faqatgina bosh pudratchi sifatida tenderda ishtirok etgan u yo'l qurilish ishlarini esa boshqa korxonalar olib borayotganmi nahotki bunday ko'r ko'rona ishlar evaziga mamlakat iqtisodiyoti qanchadan qancha zarar ko'rishini o'ylaydigan javobgar shaxs bo'lmasa bo o'zbekistonning moliyaviy ahvoli ham shu rasmdagi beton yo'l kabi dars ketib qolishi haqida hech kim jon kuydirmaydimi keling biz sizga mana shu manzildagi atigi ikki kilometr masofadagi yo'l uchun qancha summa sarflanishini o'rtacha narxlarda keltirib o'tamiz to'g'ri biz yo'l bo'yicha mutaxassis emasmiz lekin loyiha uchun ajratilgan umumiy summa uch yuz sakson to'rt million dollarga yaqin bo'lsa ikki yuz qirq kilometrning har bir kilometriga deyarli bir million olti yuz ming aqsh dollar sarflanadi mazkur loyiha o'zbekiston respublikasi prezidentining ikki ming yigirmanchi ikki ming yigirma uchinchi yillarda qoraqalpog'iston respublikasining kompleks ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish chora tadbirlari to'g'risidagi qirq sakkiz sakson to'qqizinchi sonli qarorning yettinchi a sonli ilovasida ham ko'rsatib o'tilgan ushbu ishlarni nazorat qilish vazirlar mahkamasining bir yuz yigirma to'rtinchi sonli qaroriga muvofiq o'zbekiston respublikasi bosh vazirining birinchi o'rinbosari ochilboy ramatov va o'zbekiston respublikasi transport vaziri elyor g'aniyev zimmasiga yuklatilganini aytib o'tishimiz joiz avtomobil yo'llari qo'mitasi bilan osiyo taraqqiyoti banki o'rtasida tuzilgan kelishuvga asosan a uch yuz sakson g'uzor buxoro nukus benov avtomobil yo'lining to'qqiz yuz oltmish to'rtinchi bir ming ikki yuz to'rtinchi kilometr qismi rekonstruksiya qilish loyiha doirasida osiyo taraqqiyot banki talablariga asosan qurilish montaj ishlarini amalga oshirish uchun pudratchi tashkilotni aniqlash bo'yicha xalqaro tender savdolari o'tkazilib loyihaning birinchi va ikkinchi paketlari bo'yicha g'olib kompaniyalar aniqlangan tender a uch yuz sakson avtomobil yo'lining to'qqiz yuz oltmish to'rtinchi bir ming ikki yuz to'rtinchi kilometr qismi ya'ni ikki yuz qirq kilometr masofani ikkita paket oltita lot va har bir lotni qirq kilometr masofaga bo'lib o'tkazilgan birinchi lotdan 3 lotgacha bo'lgan 120 yuz kilometr masofani semento beton qoplamasi bilan rekonstruksiya qilish loyihasi doirasidagi birinchi paket g'olibi turkiya hamda ozarbayjonning Northwest construction qo'shma korxonasi talablarga javob bergan holda g'alaba qozonadi to'rtinchi lotdan oltinchi lotgacha bo'lgan 120 yuz kilometr masofani sementa beton qoplamasi bilan rekonstruksiya qilish loyihasi doirasidagi ikkinchi paket china road and bridge corporation xitoy xalq respublikasi qo'shma korxonasiga nasib etadi mazkur lotlarning narxlariga bir to'xtalib o'tsak tenderda g'olib bo'lgan ishtirokchiga birinchi lot uchun 41 million 827 ming aqsh dollaridan ko'proq ikkinchi lot uchun 39 million 609 ming aqsh dollaridan ko'proq uchinchi lot uchun 42 million 71 ming aqsh dollaridan ko'proq mazkur paket ya'ni 120 kilometr masofani sement beton qoplamasi bilan rekonstruksiya qilish taxminiy narxi bir yuz yigirma uch million aqsh dollaridan ziyodni tashkil qiladi ikkinchi paketning birinchi loti uchun o'ttiz besh million besh yuz oltmish ikki ming aqsh dollaridan ortiq ikkinchi lot uchun o'ttiz sakkiz million to'qqiz yuz to'qson to'qqiz ming aqsh dollaridan ko'proq uchinchi lot uchun qirq uch million uch yuz o'ttiz besh ming aqsh dollaridan ortiq umumiy olganda mazkur ikkinchi paket ya'ni qolgan 120 yuz kilometr masofani sementobeton beton qoplamasi bilan rekonstruksiya qilish taxminiy narxi 117 million 897 ming aqsh dollarini tashkil qiladi ikkita paket uchun tenderda ajratilgan umumiy qiymat 241 million 405 ming aqsh dollarini tashkil qiladi osiyo taraqqiyot banki va o'zbekiston hukumatidan ajratilgan umumiy 383 yuz sakson uch million to'rt yuz ming aqsh dollarining qolgan qismi ya'ni bir yuz qirq bir million besh yuz to'qson to'rt ming aqsh dollari esa avtomobil yo'llari qo'mitasi tomonidan jalb qilingan ortiqcha resurslar uchun sarflansa kerak china road and bridge Corporation tomonidan qilinayotgan loyqaydlikka effektus befarqlik bilan qaramaydi